Assalomu alaykum, do'stu dushmanlarim. Assalomu alaykum, mani yaxshi ko'rib kuzatadigan va mani juda juda yomon ko'rib kuzatadigan подписчик larim. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Maylida, kimdirga yoqsak yoqmasak, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz albatta. Baxtli bo'lmasak, uchrasharmidik. Kofe olishga keluvdim. Eshigini tagiga qarasam, bir olam yigitlar gala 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 gala. Keyin telefon qildim. "Chiqarib beringlar kofemni", deb. Salonga ketaman съёмка ga. Bezor qilganman salonchilarni ham, "Kofe qilib beringlar", deb. Kel, sotib olay. O'shalarni ham ko'ziga baloday ko'rinmay deb kofemni sotib olib, endi o'z ishimga ketyapman. Birovga kofe damlab bering demaslik uchun. Ужас.